American Cinema International taqdim etadi. Oasis Entertainment kompaniyasi mahsuloti. El Dorado xazinasi. Quyosh ibodatxonasi. Rollarda Shane West, Luke Goss, Natali Martinez, Eldon Hansen va boshqalar. Toshdan yana qancha olib kelishimiz kerak? Shu jaziramada ya. Ertalabki portlash ishlaridan keyin quloqlarim hali ham bitib qolgan. Bunaqada kar bo'lib qolishim mumkin axir. Toqqa chiqmasang do'la ona qaydi. Jack, nima? Esingdami, kecha qahvaxonada menga bir voqeani aytib berganding? Yo'q, ko'proq ichib yuboribman shekilli. Har baloni valdirayveribman. Unut qamasini. Men shunchaki aytmoqchi edimki, senga yordam bera oladigan ba'zi narsalarni bilaman. Hech kimning xabari yo'q bundan. Bo'pti. Qahvaxonada gaplashamiz. O'zing to'laysanmi? Ha. Albatta kelaman. Kelishdik. Yo'q, Diego. Yordam beringlar. Nafas ol. Nafas ol. Yordam beringlar. Jinnursa. Yordam beringlar. Bularni qayta tiklash bizga qanchaga tushishini bilasanmi o'zi? Diego halok bo'ldi. Halok bo'ldi. Baxtsiz tasodif bu, Jack. Buning uchun hech kim aybdor emas. Uni o'rniga yangi odam olsang bo'lardi. Lekin seni o'rniga hech kim bosmaydi. Men ketaman. Indamay ketaverasanmi? Ha. Xo'sh, qayoqqa bormoqchisan? Meni yordamim bilan ko'p narsaga erishdik. Shu menda rahmating. Ha. Ko'rinmaymisan? Lupa. Menga ko'p narsani o'rgatding. Bilim. Donishmandlik degani. Endi bilsam, inson hayoti har qanday xazinadan qimmatroq ekan. Yaxshilab o'ylab ko'r. To'g'ri ish qilayotganmikinsan, Jack? Diego, yordam bering. Senyor, mana u joy qayerdaligini bilasizmi? Ha, bilaman. Men bilan yuring. Yuravering. O, ana u yerda. Ha, tushundim. Rahmat. Yaxshi qoling. Tasvirchi Jon Taver. Thank you.
Senyora. Bey. Senyora Alamagro musunuz? Keling, hizmet. Benim ismim Jack. Oğlingiz dostum idi. Jack Wilder. Ha. Bu uning narsalari. Bolajonim. Juda ham mehribon ekansiz. Shuni deb qancha yo'l bosib kelsiz. U sizning xatlaringizni menga o'qib bergandi. Yozganlaringizni eshitib ko'nglim buzilib ketardi. Yuring. Yuring men bilan. Bir pas bo'ylab turing. Sizga beradigan narsam bor. Salom. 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 Bu sizga. Oxirgi xatida Diego bu narsa sizga juda kerak bo'ladi deb yozgandi. Olavering. O'g'lim halok bo'ldi. Endi bu sizniki. Ssenariy mualliflari John Cockrell, Terry Cunningham, Scott Jenkins. Juda qimmatli narsa ekan, buni ola olmayman. Sizga bu. Katta rahmat. Rahmat. Rejissor Terry Cunningham. Mening ismim Vicente de Valverde. Ehtimol kundaligim tufayli hayotim xavf ostida qolar. 1532-yilning noyabr oyida ko'z oldimizda jimirlagan sarob paydo bo'ldi. Oltinga burkangan 40 mingta inkr. Ispaniya qirolichasi bizni Pissarro boshchiligida navbatdagi safarga jo'natgandi. Inklar sajda qilguvchi 3 maxluqot safarimiz davomida bizga hamroh edi go'yo. Eldorado deb atalmish buyuk oltin shaharning egasi bo'lmiş inklar butun dunyoga egalik qilish niyatida edi. Biroq unga eltuvchi yo'lga qarg'ish tekkandi. Har qadamda tuzoqlar qo'yilgandi. Eldoradoni topmoqchi bo'lganlarning ko'p hayotdan ko'z yumgan. Ajoyib osori atiqalar, ajoyib bir tumor ham topilgandi. Uni o'g'irlashga ko'p urinishdi. Ajoyib dizayn. Kechua imperiyasi 15-chi asr bo'lsa kerak. Ehtimol bir dunyo pul ishlab olsak bo'ladi, buni sotib. Bir dunyo. Bu narsa sotilmaydi. Nima? Sini yedim. Shuncha pul. Yo'q, Carlos, menga hozir ishbilarmonligingni keragi yo'q. Menga biliming kerak. Nahotki. Vicente de Valverde haqida nima bilasan? Inklarni nasroniylikka chorlagan rohib u. Uskodagi birinchi episkop. 1540-yil hindular uni tutib olib, Pissarroga sadoqati uchun qasos olishgan. Og'ziga erigan oltinni quyib, qachon to'yasan deb so'rashgan. Dahshatli manzara. Boshpanasi qayerda bo'lgan? Nimani bilmoqchisan o'zi? Bu odam nega seni qiziqtirib qoldi? Ha? Yo, qo'ysang-chi, Jack. Eldorado shunchaki cho'pchak, bir afsona. Sendan iltimos, axir o'zi aqlli yigitsan-ku. Vaqtning quvvating bekorga ketadi. Orlando, Bingham, Savoy.
Ular butun hayotini shunga bag'ishladilar. Oltin shaharni topishga urindilar, lekin inklar uni yaxshilab yashirib qo'yishgan. Demak, harakatlar zoy ketibdi. Ular oltin o'rniga tosh topishgan. Ha, bali. Demak, oltin hali ham o'sha yerda. Uni albatta topaman. Jack. Valverdeni kundaligi menda. Ha. U Pissaroning yo'lini aniq yoritib bergan. Barcha tuzoqlar, boshi berk ko'chalar, uning tumori bizni xazina tomon olib boradi. O'sha tumorni boshpanasiga yashirib qo'ygan u. Agar qayerda boshpanasi? Kuskoda, ibodatxona tagida. Buni qayoqdan bilasan? Dominikanaliklar ustiga ibodatxona qurishgan. Valverdeni boshpanasi ustiga. Aniqmi? Bilimlarim kerakmidi senga, marhamat? Jack, ishonchim komil. Bu kundalikni o'zi xazina. Ruxsating bilan qo'ng'iroq qilib olay. Kundalikni bir kunda sotib berishim buni o'ylamayman. Bu sovg'a. Uni sotmayman. Carlos, agar adashmayotgan bo'lsam, u yerda oltindan ham qimmatroq narsa bor. Mana ko'rasan. Menga ishon. Bo'pti. Yaxshi, ishondim. Eldoradami? Topishimiz uchun omadimizni bersin. Omadimiz bersin. Bu ibodatxona milliy boylik hisoblanadi. Uni tunu kun qo'riqlashadi. Agar biron narsasini olib ketmoqchi bo'lsang, seni albatta tutib olishadi. Follow my name. And may the city of gold find you. Nima qilyapsiz u yerda? To'xta. La'nati. To'xta, ushlanglar uni. Ushlanglar uni. Ushlanglar. To'xta. Politsiya. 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 Aguanta. Páralo, páralo, páralo.
Geçirasız. Ehtiyat bo'ling. Ichkaridagi narsalarga tegmabdimi? Yo'q, hech nima yo'qolmagan. U faqat polni teshibdi, xolos. Polning tagidagi narsani olgan. U o'g'ri emas. Bu yigit xazina qidiruvchilardan. Birontangiz ko'rdingizmi? Ha, men yaqqol ko'rdim. Bo'yi baland, qo'ng'ir sochli, kelishgan yigit. Amerikalik bo'lsa kerak. Rahmat, taqsir. Uni albatta topamiz. Juda chiroyli tumor ekan. Xuddi kundalikda yozilganday. Qachon ko'rsam bo'ladi o'sha tumorni. Zo'r mujoz topib qo'yganman, nihoyatda badavlat odam. Carlos, axir kelishgandik-ku. Nahot Eldoradani topish ko'rimga omadsizlar qatoriga qo'shilmoqchi bo'lsang. Nima junurdi seni? Men ishbilarmon odamman. Pulni qadriga yetaman. Quloq sol, o'sha pullar cho'ntagimizda deya ber. Aniqrog'i seni cho'ntagingda. Menga esa bir ulush yetadi. Xo'pmi? Bo'pti, qaytib kelganimdan keyin bafricha gaplasharmiz. Mayli. O'g'il bola gap bo'ldi. Xudo yor bo'lsin, Jack. Seni o'z panohida asrasin. Rahmat. Thank you.
Senior Torres. Ha, hoş kısmat. Sizge men qo'ng'iroq qilgandim. Kelishgandik tumor kundalik. Men Sam Grayson. Mana o'sha narsalar menda degandingiz. Ha, mijozimda. Qanaqa mijoz? Unga qo'ng'iroq qilib ko'raman. Lekin hozir shaharda bo'lmasligi mumkin. Bilasizmi, meni mijozim o'sha narsalarni bugun olmoqchi. Menga afsus, lekin u narsalarni sotmaydigan bo'ldim. Fikrimdan qaytdim. Nima dedingiz? Fikrimdan qaytdim dedingizmi? Axir kelishgandik-ku, senior Torres. 2 million dollarga. Yo'q, yo'q, gap pulda emas. Unda nimada? Siz bilan kelishmaganmisam? Taklifni hali qabul qilmagandim. Sizga avval mijozim bilan gaplashib olishim kerak degandim. U esa sotishdan bosh tortdi. Hamayla. Bir iki kun sabr qilib turing. Jack qaytib kelsa, ehtimol uni ko'ndira olarman. Shoshmang, kim u Jack? Jack Wilder. Uni tanisizmi? Men taniyman. Xazina izlovchilardan, eng zo'r izlovchilardan. Balki unga qo'ng'iroq qilib, o'sha narsalarni shu yerga olib kelishini so'rarsiz. Uni qo'l telefoni yo'q. Tentaklik qilma. Buna qaranglar, Jack Wilder. Chaqiryapti. Salom, Jack Wilder eshityapti. Hozir javob bera olmayman, xabaringizni qoldiring. Meni aldading. Tentak. Mayli, ketdik. Endi Jack Wilder'ni seni yordamingsiz ham topa olamiz. Topgan taqdiringizda ham Jack do'q popsalaringizdan qo'rqib o'tirmaydi. Nima dedingiz? Sizni ogohlantirib qo'yay dedim. Rostdan ham tentak ekansan. Qidiringlar uni. Carlos, vaqtini topsan o. Yo'q, bundan battarini ham ko'rganman. Thank you.
Karal. Pachacumac. Machu Picchu. Atmayınlar. Jack. Jack Wilder. Shu yerdaligini bilaman. Do'stim Carlos telefonini menga berib turdi. Shu bois seni bemalol topdik. Men unaqa do'stim yo'q. Yaxshi yigit ekan. Yaxshi insonlar hammaga ma'qul. Uni nima qildinglar? Boring, ishingizni qiling. Yo'q. Ehtiyot bo'ling. Uni Kolumbgacha bo'lgan davrda qurishgan. Uni ilgari hech kim ko'rmagan. Ammo ofsarlaringiz esa sindirishdi. Nimalar yozilganini bila olmaysiz. Buni o'zing bizga aytib berasan. Doğru ilmim bor, lekin bu darajada emas. Rostdanmi? Rostdan. Gumdon qilinglar uni. Sumkasini oling. Shoshmang, shoshmang. Sumkam kerak bo'lsa, olavering. Qo'lini ko'tar. Bo'pti. Menga yana vaqt kerak. Bekorchi vaqtimiz yo'q, tezroq bo'l. Sumkasini ol. Ol. Panaga o'ting. Tezroq. Tezroq. Shu yerda qolinglar. Bularni barini portlatamiz-da, keyin uni topamiz. Janob Jack Wildermisiz? Men General Louis Mata bo'laman, mahalliy komendant. Bu yerlarda nima qilib yuribsiz? Javob bering. Dunyoning go'zal bir go'shasida sayohat qilib yuraman. Meni ahmoq qilmoqchimisiz? Hamma gapdan xabarim bor. Kecha butun shaharni oyoqqa qo'ydingiz. Bugun esa tog'dagi g'ordan parashutda sakrabsiz. Yana o'sha g'ordagi narsalarni deb Carlos Torresni o'ldirganingizdan ham xabardormiz. Hammasini bilamiz. Hech kimni o'ldirmaganman. Carlos meni do'stim edi. Do'stim? Ha. Sizga bir narsani tushuntirib qo'yay. Endi boshingiz tashvishdan chiqmaydigan bo'ldi. Negaligini aytaymi? Umringizni qolgan qismini Peru qamoqxonasida o'tkazishingiz mumkin. Sizni hech kim u yerdan chiqarib olmaydi. Men siz o'ylagan odam emasman.
O'sha g'orda butunlay boshqa odamlar bor edi. O'shalar bilan gaplashishingiz kerak edi. Yo'q, yo'q, yo'q. U yerda boshqa hech kim yo'q edi. Faqat siz o'sha g'orga kirib, mamlakatimizning milliy boyligi bo'lmish xazinani o'g'irlashingiz mumkin. Marhum Carlos Torres bilan birga albatta. Mayli. Mendan nima istaysiz? U yerdan nima topganingizni ayting. O'z mamlakatim vakili bilan gaplashib olishim kerak. Xo'sh, istaklaringiz qiziqtirmaydi meni. Qamoqxona meniki, tartib qoidalar ham. Bir qarorga kelishingiz shart. O'ylab ko'rgani vaqt berishim mumkin. Yo men bilan hamkorlik qilasiz, yoki bir yildan keyin yana shu xonaga tashrif buyurasiz. Ehtimol 2 yildan keyindir. Balki undan ham keyindir. Ertami kechmi bor gapni bizga aytib berasiz. Kapitan. Eshitaman. Ha, shu yerda u. Xavotirlanmang. Ishonchli qo'llarda u. Yo'q, hali og'iz ochmadi. Lekin yo'q, yaxshi, yaxshi. Albatta. Kelishdik. Hammasini tushundim. Yaxshi. Hey you. Hoy, sen. Ortimdan yur. O'tiring. Marhamat. Men Ricardo De La Rosa bo'laman. Amerika madaniyat ilmiy tadqiqotlar institutining direktori. Hamkorim bilan tanishsiz, Signorita Martinez. Salom, Jack. Hech ham o'zgarmabsan. U yerga qanday kelib qolding? Axir jinoyatchi emasan-ku. Sen omad ovchisisan. Shunaqasi ham bo'lib turarkan. Seni bu yerdan olib chiqishimiz mumkin. Shart shuki, biz bilan ishlaysan. Nima keragi bor buni sizga? Sen portlatib yuborgan g'or qonunan davlat himoyasida edi. O'zing bu yerdan chiqib ketolmaysan, Jek. Agar biz yordam bersak, omon qolasan. Nimani izlayapsan? Shu qiziqmi sizlarga? Unda asbob anjomlarni olingda, toqqa chiqing. Bilaman, unday qila olmaysiz. Axir bu tentaklik-ku. O'zing shunday degan bo'larding. Yo gapim noto'g'rimi? Jess, bu o'yin emas. Sen harbiylar qo'lidasan. Ayt, nima bo'ldi? Shunda seni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Mayli. Men bir g'orni topdim. Uni ko'zdan kechirayotgandim. Birdan ana u nusxalar paydo bo'ldi. Ular ilgari harbiy xizmatda bo'lgan bir odamning buyrug'ini bajarishardi. Aynan o'sha odam Carlosni o'ldirgan. G'orni ham u portlatib yubordi. O'sha bilan gaplashaveringlar. Meni iltimos tinch qo'ying. Meni bu ishga hech qanday aloqam yo'q. Gaplaringiz rost bo'lgan taqdirda ham g'orda nimani izlayotganding? Hayot lazzatini, ozodlikni shu tariqa baxt ortidan qo'yaman. Kelib bekor qilmiz. O'zing bilasan, Jack. Eldorado. Eldorado? Agar meni chiqarib olsanglar, uni borligini sizlarga isbotlab beraman. Uni olib ketamiz. Narsalarini bersangiz. Bunaqa hujjatlarni men ham qildirib olishim mumkin. Ularning o'zi yetarli emas, senyorita. Otishma boshlanmasdan avval suratga olgandim. Oho. Ishonging kelmaydi. O'zingiz bilasiz,
Inklar uch mahluqqa topinishgan. Ilon jahannam soqchisi, puma yerdagi inson timsoli va qumoy o'limdan keyingi hayot timsoli. O'sha g'orda ilon tasvirini ko'rdim. Mana bu yerda taqvimning o'rtasida pumaning kallasi tasvirlangan. Bularni Eldoradoga nima daxli bor? Kechuvaning bashorati. Qumoy bilan puma birlashganda yer kurrasi larzaga keladi. Imperiya bir butunga aylanadi. Davom et. Rivoyat qilishlaricha 7 ta oltin shahar bo'lganmish. Imperator ularni yo'qotib qo'yishdan juda qo'rqqan. Dushman tajovuzi, tabiiy ofat yoki yana boshqa biron nimani ta'sirida. Shunda u bor oltinni jamlab maxfiy joyga yashirgan. Eldoradoga. Inglar madaniyati haqida ko'p narsa bilar ekansiz. Hatto uyqusida ham ko'radi bularni. Endi taqvimga diqqat bilan qarang. Bu aniq sana. Tushunishimcha bu 2012 yil 21 dekabr. Mayalarning bashorat qilishicha qiyomat kuni. Ha, balli. Menimcha qiyomat haqidagi rivoyatlar o'sha oltin shaharga bevosita bog'liq. Agar amaldagi taqvimni ko'rganimda anig'ini aytib bergan bo'lardim. Bunga ishonchim komil. Qayerda o'sha taqvim? Quyosh ibodatxonasida. Inglarning ta'biricha bu koinot bilan bog'lanuvchi joy emish. Odamlar uchun ham bu eng e'tiborli maskan bo'lgan. Puma. Juda yaxshi. Darhol ekspozitsiyaga hozirlik ko'rish kerak. Juda soz. Qachon yo'lga tushamiz? Kim aytdi seni boradi deb? Yo'q, shoshmang. Bir daqiqa. Valverdening kundaligi. Bu narsa sizga yordam beradi. Menga qarang, ular Karlosni o'ldirishdi. Meni ham gumdon qilay deyishdi. Birga borishimga ruxsat berishingiz kerak. To'g'ri aytibdi, biz uni yordami kerak bo'ladi. Biz bilan borasiz. Rahmat. Senyor. Ha, rahmat. Rahmat. Mana siz so'ragan ma'lumotlar. Bu o'sha Karlosni o'ldirgan, g'orni portlatib yuborgan odam. Polkovnik Sam Grissom. Harbiy jinoyatlari uchun qurolli kuchlardan haydalgan. Hozirda qo'riqchilik biznesini tashkil etib, ko'proq to'laydiganlarga o'z xizmatini taklif etadi. Hozir kimga ishlashni bilsa bo'ladimi? Harakat qilyapmiz. Taqvimni undan oldin topishimiz kerak. Qayerda u general? Institutda. Uni qamoqdan chiqarib olib o'zlari bilan olib ketishdi. Keyin g'oyib bo'lishiga yordam berishdi. Uni qaranga ikkinchi marta mendan qochib ketishdi. Qo'limizdan kelganini qilib ko'ramiz. Minnatdor bo'lardim. Nega uni ta'qib qilayotganingizni hech tushunolmayapman. Birgina odamni topish uchun shuncha tashvishni nima keragi bor? Menga qarang, bu shunchaki meni ishim. Xo'jayinim tumorini qaytarib olmoqchi xolos. Tumor esa o'sha yigitda bor gap shu. Tumor? Ha. Antiqa tumor bo'lsa kerak, ha? Oddiygina tumor. Nima bo'lganda ham siz haqqingizni olasiz. Omon bo'ling. Siz ham. Sayohatimiz xatarli bo'lishi mumkin. Seni u yerga borishing menga yoqmayapti. Seni kuzatib yuraman. Shuni unutma, Ricardoning ko'z quloqi deb tasavvur qilaver. Lekin senga ishonaman, Jack. Ishlar qalay, oyoqmiz? Gordon, bu yigit Jack Weldon. Biz bilan birga ketadi. Tushunarli, men esa sizlarga rahbar bo'laman. Maria, birovlarning narsasini indamay olaverasan? Kechirasan, qimmat narsami deyman? Ha, shunaqa. X-tab juda qimmat turadi, shunday nom berganman unga. Zo'r, ha? Palenkadagi ehromlarni o'rganish uchun ishlab chiqqanman. Hozir esa Perudagi xarobalarni o'rganishda foydalanyapmiz undan. X-tab yerosti qazilmalarini qidirishga mo'ljallangan magnit rezonansli skaner. Uni yer qatlamiga qaratasan, kuchli energiya oqimi ajrala boshlaydi, keyin olingan ma'lumotlar juda tez o'rganiladi va xarita yaratiladi. Xullas, X-tab juda foydali buyum. Yaxshi narsa ekan.
Suv o'tkazmaydi. Zo'r. Hammas tayyor. Ketdik. Bo'ldi. Nima bu? Kim bular? Nega bizga otishyapti? Garo o'ynayman, bu Grissom. Kim u Grissom? Ricardo Sengis kanirim kerak deganda xolos harbiy hududda uchish haqida kelishmagandik-ku. Yo xudo. Yo xudoyim. Gordon, yordamlashvor. Gordon. Yordamlash. Yo'q, o'liklardan qo'rqaman. Agar yordamlashmasang, qulab tushamiz. Tortuni. Yo'q, xudo. Ko'ryapman, yuqorida esa ochma. Daraxtlar panasidan o'tib ketamiz. Shunda bizga o'q tegmaydi. Mariya to'g'ri aytdi. Men uchuvchi emasman, lekin daraxtlardan uzoqroq uchish kerakligini bilib turibman. Nima? Kech nima? Jek, yaqinlashib qoldik-ku. Parvardigor, o'zing asra. Tezlikni pasaytiraman. Nima? Mariya, ular ortimizga tushganida menga aytasan. Shundoq ortimizda bo'lishganida. Tushundim. Yo, xudo. Daraxtlar, daraxtlar. Bunaqada qulab tushamiz-ku. Mahkamroq ushlanglar. Tirikmisizlar? Ha, tirikmiz. Parvardigor, o'zingni asra. Hozir tushib ketadi. Tushinglar. Ey xudo, jonim. Vaqtida tushunmas. Tirikman. Tirikman.
omadim bor ekan. Ha, to'ppa to'g'ri. Senga esa umuman gap yo'q. Bo'pti, o'zingni bos, qo'y var meni. Tushunmayapman. Nega ular bizni o'ldirmoqchi bo'lishdi? Hali manzilga yetib bormadik. To'g'ri aytasan. Quyosh ibodatxonasidan hali ancha uzoqdamiz. O'zim mustaqil taqvimni topaman deb o'ylayaptimi? Risim meni yo'qotmoqchi, tavakkal qilmoqchi. Agar taqvimning mazmunini anglay olmasa, oltinni topa olmaydi u. Bu yana nimasi? Bundan battar bo'lmaydi. O'ylab. Bilaman, Gordon. Bilaman. Yuringlar. Qaraylikchi samolyotda nima qoldi ekan? Vertolyotimiz quladi, sir. Ularni ortidan quvdik, lekin berkinishga ulgurishdi. Qanday qilib? Qanday yo'l qo'ydinglar bunga? Axir quroli ham yo'q edi-ku. Endi radar yordamida topib bo'lmayapti ularni. Bo'pti. Delta ducha qolamiz. O'zim topaman ularni. Agar ana u g'orni portlatmaganingizda o'zim aniqlay olardim. Ularni qayoqqa ketayotganini. O'sha yerda kutib olardik. Ehtiyot bo'lib gapiring bunoqa gaplarni. Boshqa foydaliroq ish bilan shug'ullaning. Aqlingizni ishlating. Maylimi? Olg'a. X stab keshkasi yetmapti. Telefonlarcha, telefon qilsak kelib bizni olib ketishar bu yerdan. Aloqa yo'q. Ha, mayli, har holda GPS ishlayapti-yu. Mayli, ketish kerak bu yerdan. Shoshma. Shu yerga chodir tikib bizni olib ketishlarini kutishimiz zarur. Faqat shundagina topa olishadi biznikilar. Grisim bilan sheriklari ham bizni topib olishadi endi. Bu yerda balag'lashib o'tirgan paytimiz bizni izlayapti ular. Manzil uzoqmi? Taxminan 90 km. Bunday qalin o'rmonda 3 kun yurishimiz kerak bo'ladi unda. Qani ketdik. Ketdik, X-Tab. Qo'rqma, hammasi joyida bo'ladi. Men yoningdaman-ku. Ketdik. Yana qancha uchamiz? 1 soat, sir. Tezroq. Xo'p bo'ladi, sir. Men ham seni tushunmayman. Mana shular deb meni tashlab ketuvding? O'zing-ku jamadoningni yig'ishtir degan. Sen bo'lsang suyib ketding-a? Boshlamagan yana. O'sha paytda bor yo'q istagim oylab yo'q bo'lib ketmasligi edi. Qayerdaligini, qachon qaytishini bilmasdim kecham. Ishim shunaqa, arxeologman. Idora kalamushi emas. Agar shundan tashkil topsang shunaqa deb o'ylayver. Lekin kimliging ayon menga. Xazina 50-chi degan xuddi bin tavakkalchisan. O'sha topilmalarim oxir-oqibat qayerga borib tushishini bilasanmi? Muzeylarga. O'tmishni anglab kelajak haqida o'ylash meni shiorim. Mana shunda ekspeditsiyalar tufayli sen ishlayotgan institut tashkil bo'lganini ham unutma. Hazillashyapsanmi? Topganingni 100dan birini topshirasan muzeyga. Tarix uchun bebaho bo'lgan boshqa topilmalarni esa shunga ishqiboz millionerlarga sotasan. Osh bo'ldimi? Yo, ajrashib ketasizlarmi? Ikkovingiz ham jim bo'linglar, quloqni garang qilmang iltimos. Pastlayapmiz. Diqqat, pastlayapmiz. Yo xudo. Hamayli. Bir soatdan keyin qorong'u tushadi. Vaqtni behuda ketkazmaylik. Qayrating oshib tosh yotibdimi deyman. Men ovqatlarni dam olib, kiyimimni almashtirmasam bo'lmaydi. To'g'ri aytibdi. Agar hozir dam olsak, ertalab ko'proq yo'l yuramiz. Mayli. Lekin erta tongda yo'lga chiqamiz.
Sotuvchining jasadini topdik. Boshqa hech kim topilmadi. Bu kim? Shu yerlik. Samolyotning ichini titkilayotgan ekan. Shulardan so'raymiz. Senyor. Bir nima ko'rdingizmi? Inglizchani tushunmayman. So'rachi undan. Biror nimani ko'rdingmi? Yo'q, hech nimani ko'rmadim. Mutlaqo hech nimanimi? Hech nima. Rostini ay. Senyor, bu yoqqa keling. Bu yoqqa kel. So'rachi undan. Biror nima ko'rdingmi? Mana ko'rdingmi? Qoyil, darrov aqli kirdi. Qani boshla. O'zi qorin zo'r pishibdi, Mariya. Kamdan kam qizlar bunday qiyinchilikka chiday oladi. Vertolyotda quvishsa, keyin aviahalokat ro'y bersa, sen esa shuncha voqeadan so'ng ajoyib ovqat pishirishni ham uddalading. Agar yigiting bo'lsam, aslo qo'ldan chiqarmasdim seni. Gapimga ishonaver. Nima? Halokat ro'y bergan joyda qolishimiz kerak edi. Bizni o'lib ketgan deb o'ylashayotgandi. Agar u yerda qolsak, chindan ham o'lib ketardik. Xayrli tun. Grissom ortimizdan kelyapti. Ko'nglim sezyapti. Xullas, hozir mizg'ib olganimiz ma'qul. Ikki kundan keyin qishloqqa yetib olib, Ricardo'ga qo'ng'iroq qilib qayerdaligimiz aytamiz. Ya xudo, nima bu? Tinchla, o'rmonda har xil ovozlar eshitilaveradi. Qo'rqma. Eshitdinglarmi? Gordon, uxla. Seni doim Eldorado xazinasini topish qiziqtirgandi. Faqat shu haqda gapirarding. Taqdirni o'yinini qara. O'sha Eldoradoni deb ajrashib ketgandik. Eldorado tufayli yana birgamiz hozir. Aldama o'zingni, birga emasmiz. Sen zarracha ham o'zgarmagansan. Faqat o'z maqsadingga yetishni o'ylaysan. Xuddi avvalgidek. İkimiz haqimizda o'ylashdan ko'ra ko'proq anavi aldoqchi Lupe bilan ishlash yoqardi senga. Undan uzoqroq yurgan ma'qul deb ming marta aytgandim senga. Lupe haqida to'g'ri aytgan ekansan. Ular bilan aloqani uzib ketdim. Juda ham qaysarsan-da. Lekin men haq bo'lib chiqqanimni tan olishing kerak. Ha. G'alaba raqsini ijro etsang bo'ladi endi. Yo xudo, nima bu? Ezra. To'xtanglar. Nima bo'ldi? Nima? Qochdik, qochdik. Nega qochyapmiz o'zi? So'ramay qochaver. Boshqa yoqqa qochyapmiz shekilli. Tezroq. Ha,
Qizil tanliklar. Yakında yetişken 3-4 saat evvel. Yegulik topishibdi. Tez orada yana ochiq qolib to'xtashdi. Tezroq bu yerdan ketish kerak. Bo'linglar, ketdik. Ko'rdingmi? Nimani? Shamolning tumorini. Taqvim o'g'li. Taqvim. Shuni yapsam nima deyotganman? Kech vaqti emas bu, ancha qadimiyroq. Nima qilyapti u? Ma'budlarga murojaat qilyapti. Haligi nima qilishmoqchi o'zi? Kech qisi yo'q. Qo'rqma. Qo'rqma, hammasi joyida. Hey! Hey, how is it? Fish is! Nima bo'ldi? Bilmasam. Jack! Qo'y yuboringlar meni! Kecha! Kecha. Kecha, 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 kecha. Eng zo'r jangchi bilan olish kerak bo'ladi. To'g'ilguncha. Onu yenge olasan, Jack. Bemal ol. Thank you.
Frontda ham iz yo'q, polkovnik. Nima balo, yer yutganmi ularni? Yer yutgan? Nahotki. Balki kimdir izlarini yo'q qilib ketgandir. Menimcha ular shu atrofda. Yaqinimizda. General? Ha, topdingizmi ularni? Hozircha yo'q. Tezroq. Bola qoling. Thank you.
meni narsalarim ku. Jack, tirikmisan? Açtık. Buraya. Ezra. Bo'linglar. Hali kolum geçiyorsan Jack. Yiğitler. İşliyorsunuz mı? Darya şarşarıya alıp git yaptı bizden. Lanet. Sakraş gerek. Gereksiz narsalarını kayıkta kaldırıyorlar. Kayık şarşaradan kula geç. Bizi olup gitti de böyle şeydi. Maria, bir dakika. Hayriyet. Senden ayrılıp kaldım mı diye korkuyordum. Hayriyet aman eken sen. Buldu. Kanı tırak ol. Hey! Bana çömülü bam aldık. Narsalarımızı topşar degen umid demen. Keyin o'sha atrofdan izlashadi bizni. Ungacha uzoqroqqa ketamiz. Endi qayoqqa? Baske. O'sha atrofda qishloq bo'lish kerak.
Sumkasını verin. Sumkanı ver. Başka narsa ku. Sir, yukarıda onların izini topuştu. Sakraşka ürürüşken şekilli. Şunaka yok şeydi. General, bu men Grissomman. Bizga ko'p vaqt kerak, yana qochib qoldi ular. Lekin uzoqqa ketish olmaydi. Daryo yoqalab janub tomon boramiz. Odamlarim bilan sizni rotonda kutib olaman. Tushundim, aloqa tugadi. Bilasanmi, bularni bari to'zilib ketgan bemani hazilga o'xshaydi. Tezroq chek qo'yish kerak bunga. Ana bu yigit ismi nima edi? Walder. Qo'limga tushsin, hammasi uchun javob beradi hali. To'g'ri. Ketdik. Ketdik. Sivilizatsiya. Bir nihoyat. Telefonim xaltamda qolib ketdi. Endi nima qildik? Grissomni oldinroq ibodatxonaga yetib olishimiz kerak. Qayoqqa borishni bilmasa-chi? Bilmasligi tayin. Demak, ortimizda izma-iz yurishadi. Biz esa ularni ibodatxonaga olib chiqamizmi? Yaqin oradagi shaharga borib, Ricardoga qo'ng'iroq qilsak bo'lmaydimi? Bo'lmasligining ikkita sababi bor. Qayoqqa bormaylik, baribir hayotimiz xavf ostida. Ricardo bilan bog'lansak, Grissomga o'zimizni tutib beramiz. Qolaversa, taqvimni birinchi bo'lib biz topishimiz kerak. Grissom birdan topib qolsa-chi, taqvimni qayerdan qidirishni? Ming la'nat ishlar pachavaku. To'g'ri. Frontasi bizni yetib qo'yarmikan? Ovqat bersa ham mayli edi. Iloji bormikin buni? Ichimlik bersa zo'r bo'lardi. Ot bor ekan. Juda soz. Senyor! Salom, yaxshimisiz? Rahmat, yaxshi, biron yordamim kerakmi? Ot kerak edi bizga. Nechta? 3 ta. Egarlab beraymi? Ha, iltimos. Haqqini to'lash kerak unga. Qanday to'laymiz? Cho'chima, Jack, menda pul bor. $100 qaytim berishadimi menga? Yo'q. Yo'qmi? Ormonlarimiz yoqib qoldimi deyman, polkovnik. Ha, ularni topish osonroq bo'ladi deb o'ylagandim. Ularni qayoqqa ketishganini bilaman. Shunaqami, qayoqqa ekan? Quyosh ibodatxonasiga. Vazirlikda ishonchli odamimiz bor, o'sha aytdi. Axir oltin shahar bir uydirmaku xolos. Shahar? Qanaqa shahar? Bu bilan nima demoqchisiz, professor? Oltin shahar dedingizmi? Hamma to's to'polon shuni debmi hali? Axir oddigina bir tumorni izlab yuribmiz devdingiz-ku. Menga qarang, hamma ikkirchikini bilishingiz shartmi? Yo'q, lekin tumor boshqa narsa, oltin shahar boshqa. Lekin u yerda oltin bor yo'qligini ham bilmaymiz. Qaytadan kelishimizga to'g'ri keladi, polkovnik. 52 50. 52 50. Ha, shunda adolatdan bo'ladi. Bu shahar ne'matlarining yarmi meniki. Aks holda siz bilan emas, Jack Wilder bilan ishlayman. Siz Jack bilan? Xuddi shunday. Agar oraga tiqilmoqchi bo'lsangiz, sizni o'ldirishadi, polkovnik. Kelishdik. Yaxshi, qo'lni tashlang unda. Axir ikkimiz ham harbiymiz-ku, polkovnik. Ha, to'g'ri.
Endi rejangiz ayon bo'ldi menga. Xo'sh, nima dedingiz, polkovnik? 52-50 mi? Sherik bo'lamiz mi? Nima dedingiz? Bo'pti, menga qarang. 50% oltiningizni albatta olasiz, lekin ana bu Jack Wilderni menga berasiz. Jahlimni chiqardi u. Uni topishga yordamlashib yuboraman. Kelishdik, general. Ana bo'l Gordon. Texnikani 2 kun bekorga ko'tarib yurganing yo'q. Endi seni navbating. Uzoq skaner qiladimi? 5-10 daqiqa. 5 bo'la qolsin. Vaqtimiz oz. Nima kerak senga? Bo'lsa. Biroq nima ko'rinyaptimi? Hozir 6 metr chuqurlikdaman, taxminan. Bola qolik stab ishlog'ayna. Xo'sh, tayyormisiz? Ha, boshla. Bos. Yo xudo. Yer ostida yana 4 qavat borga o'xshaydi. Ma'lumotlarni mana bunga yozib bera olasam? Ha. Nazarimda kirish joyi mana bu yerda. Juda soz. Borib ko'raylik-chi, nima bor ekan u yerda. Shu atrofda bo'lsa kerak. Ammo
Biyaka keliler. Kana. Uşla. Benimçe bu kulfga o'xshagan narsa. Mariya, bironta tosh oldi. Qarash olmanga. Ha, mana u yer, belgilab qo'y. Buni tuzoq emas, qulf ekanini qayoqdan bilasan? Bilmayman. Qoyil. Inglar uch maxluqqa to'plashgan. Ilon, jahannam soqchisi. Puma, yerdagi inson timsoli. Va qumoy, o'limdan keyingi hayot timsoli. Qumoyga o'xshaydi. Yo'q, unaqa emas. Ilon, qumoy, puma. Chak kimasa? Yuringlar. Odamlaringizni to'rt tomonga qo'ying. Qolganini o'zimiz bajaramiz. Bir narsani aniqlashtirib olaylik. Bu tarixiy joy, balkonik. Vayronagarchilikka ortiq yo'l qo'ymayman. Siz ishingizni bilib qiling, men esa o'zimnikini qilay. Qoldik chamasi. Gap bunday. Bir juft sitorni tayyorlab turing. Shunda bu joyni butunlay yopib tashlaymiz. Xo'p bo'ladi, olg'a. Hey, hey, bu muqaddas joy. Hammasini ketma-ket portlatish shart emas-ku. Ruxsat eting, loqol qisqacha ta'rifini yozib olay. Shu yerda qol. Bu juda muhim. Shu yerda qol dedim. Bu juda muhim. Nima bu? Oltin. Ko'zlarimga ishonmayman. Oltinligi aniq. Tezroq. Ular ichkarida. Qochdik. Jin ursin senlarni. Bittasini bu yerga. Yopiq. Bu qanaqasi? Biron joyda ochiq eshik topilarmikan? Jek, bu yerda tirqish bor ekan. Bu yerda ham. Shoshmanglar. Qoyil, boplading. Thank you.
biz uddaladik. Ishongim kelmayapti. Qo'ling tekizmi? Bular qo'llarmi? Ha, bu yerdagi narsalarga qo'l tekizgan odamni ma'butlar yoqtirmaydi. Qara. Demak shundan qo'rqishgan ekanda. Ispanlar istilosidan emas. Undan ham qo'rqinchli narsa bu. Ular yer sayyorasi xavf ostida deb o'ylashgan. Unda Eldorado qayoqqa yashirishgan? Eldorado deding. Shuning uchun kelibmiz bu yerga. Guys. Yaqqa. Hech nimaga tegma demaganmiding? Menga mumkin, senga esa yo'q. Yana bittasini bu yerga. Ko'raylik-chi. Juda soz. Bunda nimadir bor. Bizning tasavvurimizdagi alfbo intlarda bo'lmagan. Lekin bu timsonlar nimanidir anglatishi aniq. Oltin shaharga kirish uchun 200 ta kalit kerak ekan. 200 ta. Juda qiziq. 200 ta kalit. Shoshmanglar-chi. Salom. Salom. Menga qara, agar bu yerni ham portlatib yuborsang, oltinni hech qachon topa olmaysan. Oltin tufayli ortimdan quvib yurishibdi deb o'ylayapman. Bilmadim, balki sen shuni deb bu yerga kelgandirsan. G'alaba nashidasi. Menga oltin kerakmas. Lekin uni boshqa birontasi olib ketishini ham istamayman. Sizga oltin kerak emasmi? Qo'ysang-chi, esi butun odam oltindan voz kechar ekanmi? Esi butun odam. Peshonasiga to'pponcha tiralganda bahslashib o'tirar ekanmi? Demak, oltin sen xizmat qilayotgan odamga kerak. U Eldoradoni topib butun oltin bozorni egallab olishni. Odamlar asrlar davomida Eldoradoni izlashadi, Jek. Boshqalar esa uni yashirishga urinishadi. Nima deding? Seningcha shuncha to's to'polon ko'tarishga arzirmikan bu? Kimga xizmat qilyapsan, ha? Mag'lub bo'lishni yoqtirmaydigan odamga. Bering. Xudoyim. Thank you.
Tezroq. Portlatinglar hammasini. Jenorson seni. Lanat amerikalik. Tezroq. Tuzukmisan? Yaralanmadingmi? Aytuvdim senga. Senga aytuvdim, hammasi yaxshi bo'ladi deb. Men deysan. Xayriyat, ishongim kelmayapti. Nahotki tirik bo'lsak. Jinni bo'lib qolay dedim. Aqldan ozish mumkin. Tezroq u yerdan ketaylik. Bu yerdan ketamiz. Hammasini bajardingiz mi? Yo'q. Qochib qolishdi ular. Ortlardan quvib boryapman. Sizni o'z ishini ustasi deb tavsiya qilishgandi. Jack topgan darodaga olib boruvchi barcha ma'lumotlarni yo'q qildim. Shuning uchun ham shu yerdaman. Agar ishni oxiriga yetkazmoqchi bo'lsangiz, menga ko'proq odam, yana sun'iy yo'ldosh orqali kuzatuv tizimi kerak. Yana bir gap. Meni tanlab xato qilmadingiz. Sizni uyaltirib qo'ymayman. Gapni eshitdingmi? Unga kerakli narsalarni bering. Bu ishni tezroq yakunlash kerak. Thank you.
Film Kinoteatr telekanalida o'zbek tiliga o'girildi.